Алекс Гарсия, Хунио Вальверде, Сильвия Алонсо, Хорде Рико, Мария Кастро, Антонио Веласкес, Борлер замена фильма. Булахол, тор, кадин росла. Шундай. Тиктор. Қолымдан келмейді. Дәңгесілік сен ұдалай алмайсың албатты. Қара тұр. Бола қол. Тұр алмайма. Қаракат қыл. Машқылар қандай кетей өткенді білішке келдім. Ішілі өткенімді халақты берішілерін еқтірмеймен. Бүгінге фойда берішіге ішонаман. Пшеймаман. Сен хақыңды нотору фікірге бардым. Сені үйден қуып, хата қылдым. Мен фақат бір нәрседен афсустаман. Мені елған кепірген деп ойлашыны хақламастым. Біламан. Альваро, менге болген құрматыны көрсеттің. Бұл үйде бұндай ихтирамны көрмегендім. Бар юғы бір мәрті болса қамайткенін мұқласам мұ? Мәрдің адамлары мен өлдірмоқшы болышты. Лейтенант болмаген дәлі қачан өлген болардым. Қарайыңлар, қандай адамлардың көрі епмен? Тез қабар топыпсан. Ха. Жинайетші білен бағылы болгені үшін? Мәлі, қарқалды біттесі қолымызда. Чүнкі сен қала азатлықтасан, доғыр мұ? Йоқ. Сен чі? Жаноплар, барчамыз шу ердәлігімізден бағайет құрсам мән. Азатсан. Yür, gittik. Bormaklı geliniz. Beva yol arizasını kaytarı oldu. Kanıkasıge kaytarı oluşu mümkün. Hat orkali onu yolgan korsatma bir işken macburlaşkanını bayan kılgen. Kim macbur kılgen? Bilmesem. İstersenge soruşturuğunu devam ettiremen. Eplu olmayısız ve halen ki bu hizmet vazifengiz. Sizden arah giden kıyaptı. Шу пайткече хеч кім қолымны сорамаген. Бұғалатты торымы? Болалігінгізден жүнде едіңгіз. Умрыну ақыры кече бақтыны күтіп отырады гәлерден емаслігімні біләсән. Лекен халі кече бір орта ғам екет. Акем найтышча, еркеклер күчілі айоллардан хайқыш аркен. Лекен менімче, улар Хуакиндан қорқышады. Бір орнема десенче? Ортықшы кепір олмейман, қоным. Жүді сас. Бір егітіні еқтіріп қолгенімді ғам бір оге чүрқ етмейсен. Үчінден ам ачайып. Мигел. Үскені ойоғына жер ауқатлеген. Қазір ешіп тәшілеймен, хоп ма? Құп қонайлан үшін бұзады. Кересіні шіліп қойыштан қорқа епмен. Докторны чақыр, тез ой етіп кесін. Бұққанды ешіледі. Тіншілен оғлам. Сабыр қыл. Биттесіні ештім. Оно пайда. Қазы. Ай,
Eşkini açın. Eş yapsız mı? Kim o? Derazadan nari turun. Qurolingiz yo'qmi? Yo'q. Ochig'i ketishim kerak. Tuzukmisan? Bu qovoxonada ekan. Bo'sh vaqtimda istagan yerimga borishim mumkin. Uni oyog'ini nima bo'lganini ko'rdingizmi? Uskunangizdan qon talash bo'lgan. Yechmasligingiz kerak edi. Oyog'i qonab yotibdi-yo, ko'rmayapsizmi? Ketamizmi? Sizga buni oson va og'riqsiz kechadi demagandim, lekin menga ishimni qanday bajarishni o'rgatishingizga yo'l qo'ya olmayman. Istasangiz narsalarni yig'ishtirib ketaman. Menga baribir. O'zingiz bilasiz. Bu uskuna qiynoq uchun. Iltimos. Miguelning bog'ichlarini sezishi bu yaxshi alomat. Ya'ni bu uning oyoqlarida hali jon bor degani. Demak, u tuzaladimi? Bu uzoq davom etadigan jarayon. Juda og'riqli va doim ham yaxshi natija beravermaydi. Bu amaliyotni 12 nafar bemorimda sinab ko'rganimda faqat 4-tasidagina ish bergan. Yo'q. U holda o'g'limni bunday qiynoqqa mubtalo qilib qo'ya olmayman. Xonim, bu sizning ixtiyoringizda, o'zingiz tanlang. Yo tavakkal qilamiz, yoki o'g'lingizning qismatiga tan berasiz. U yura olmaydi. Beva ayol arizasini qaytarib olibdi. Unga ta'ziq o'tkazishganini tan olgan. Bechora ayol. Yengil tortdim. Yana bitta bravoni qamoqqa tushishini istamasdim. Menimcha Ines bilan Mar til biriktirgan. Bu tabiiy. Kalitni berishdan bosh tortdi. Ular sandiq bizdaligini bilishadi. Almudena! Almudena! Rosa, nima bo'ldi? Almudena, ular dadam bilan Nevesni o'ldirishyapti. Qayerda? Tuzukmisan? Dadamni hujradan olib ketishga ulgurdim. Ularni kelishini bilgandim. Otangni bir o'zini o'rmonda qoldirib hayotini xatarga qo'ygansan. Lekin bu do'y yuraklik.
Bu sefer Yelena quyushxonadan chiqdi. Yelena? U aybdor emas. Ular merning odamlari. Nima? Merning odamlari degan? Rosa. Barakalla. Sen juda jasur qizsan. O'zingiz yaxshimisiz? Ha. Dadam hammi? Uni o'zim bilan olib keldim. Lobo'nun laki buradaki keltir değil mi? Ayet nima qilmoqchisan? Xatar orta qolmagunicha u shu yerda bo'ladi. Anibal. Balki uni katta uyda bo'lgani yaxshidir. Dadani u yerga olib bormayman. Yelena uni ishga yaroqsizga chiqarib, izmiga solmoqchi. Almudena. Ayudanos. Bizga yordam ber. Dadamning qotilining uyiga kirita olmayman. Hugo, hech bir odam himoyasiz holda o'lib keta olmaydi. Hatto Lobo ham. Balki bu fikringni o'zgartirar. Sandiqning kalitlari? Nima qilishni bilmayapman. Har safar o'g'limni qanday qiynoq kutayotganini ko'z oldimga keltirsam, doktorni quvib solgim kelyapti. Lekin so'nggi umidingni so'nishidan cho'chiyapsan. Balki buni Miguelning o'zi hal qilgani ma'quldir. Oyoqlaring og'rimayaptimi? Ozgina. Ammo bu yaxshi, to'g'rimi? Ularni yana taqishadimi? Quloq sol, o'g'lim. Doktor bilan gaplashdim. U davolash uzoq davom etadi, dedi. Va bu og'ir kecharkan. Yana yangi yara bo'ladimi? Ha, shunday. Keyin bariga qaramay doktor butunlay shifo topishingga yura olmasligi mumkinmi? Shuning uchun oying muolajani davom ettirish borasida o'zing qaror qabul qilishingni xohlayapti. Ha, Miguel, ha. O'zing uchun o'zing hal qilishingni vaqti keldi. Har qanday qaroringni ma'qullayman, o'g'lim. Hatto davolashni to'xtatishni istasang ham. Davom ettiramiz. Ishonch komilmi? Menga yengilmaslikni o'rgatgansiz. Maqsadim yo'lida kurashishni ham. Taslim bo'lmoqchi emasman. Juda irodali bo'lasan, Miguel. Una, bir, ikki, uch. Tumormi? Xo'sh, endi uni nima qilamiz? Leon aytgan eshikni topishimiz kerak. Lekin u bizni uni ochmaslikka ogohlantirgandi. Eshik qayoqqa olib boradi? Buni hali bilmaymiz. Uni izlab ko'p odam o'lib ketdi. Bu qimmatbaho narsa bo'lsa kerak. Xo'sh, bu olmosmi? Oltin. O'rmonda topib oldim. Eshik ortida xazina bo'lishi mumkin. Shoshmanglar. Bu kitoblar kalit bilan birga turgandi. Balki ular bizga yo'l ko'rsatar.
Menimcha topdim shekilli. Eshitinglar. Xo'sh. Tabarruk yodgorlik eshikni ochadi. Bundan chiqdi, tumor bu kalit. Shuning uchun Leon buni qayerga joylashtirish kerakligi haqida so'ragan. Yaxshi. Buni Lucky Brother'da ekanini bilamiz. Bu yerda tumor eshik o'rtasiga joylashtirilishi kerak deyilgan. Axir bu ma'nisiz. Aksincha, qaranglar. Bu yon atrofdagi tog'lar. Yodgorlik shaklida. Agar eshik markazda bo'lsa, u mana bu yerda bo'lishi kerak. Ya'ni xarobalikda. Yuringlar, vaqtni yo'qotmaylik. Bu yerda eshikka o'xshash narsa yo'q. Biz aynan eshikni qidirmayotgan bo'lishimiz ham mumkin. Unda nimani izlayapmiz? Tumor o'rnashadigan joyni. Juda soz. Bu qanday xarobalar? Cherkov qoldiqlari bo'lishi kerak. Albatta. Bu bilan nima demoqchisan? Bu cherkovga xos shakl. Agar eshik markazda bo'lsa, bu holda manzil shu yerda. Mana bunga bir qara. Anibal, kalitni ber. Ana. Endicha yodgorlik qolib tushdi. Balki kutishimiz kerakdir. Yo'q. Biz nimanidir noto'g'ri qildik. Lekin nimaligini bilmayman. Balki haqdirsan. Qandaydir afsonani deb hayotimizni xatarga qo'yyapmiz. Agar biror narsa zarur bo'lsa, ertalab kelaman. Albatta. Tuzukmisan? Yo'q. Ko'nglim g'ash. Lobo qayerdaligini bilmayman. Lekin uni qizlari o'limimni istaydi. Miginni davolanishini davom ettirishga yo'l qo'yib to'g'ri qildimmikin? Uni onasiman. O'g'limni himoya qilishim kerak. Bu Miguelning qarori, u jasur bola. Kurashishdan cho'chimaydi. Unga bu sendan o'tgan. Shu yerda ekaningdan xursandman. O'zimni yolg'iz his qilyapman. Va sen bilan xotirjamman. Bu yerdaligimdan men ham xursandman. Oyi! Oyi! Ha, o'g'lim. Bitta oyog'imni qimirlatyapman. Rostdanmi? Ha, salgina qimirlatib olyapman. Juda yaxshi, o'g'lim. Juda soz. Va Tangri osmondan turib atrofga nur taratadi. Yuksaklardan turib eshik tomon yo'l ko'rsatadi. Eshitdingmi, Hugo? Hugo. Nima? Hech narsa. Uxlasang-chi, qordiq chiqar. Zarar bo'lmaydi. Uyqum kelmayapti. Javob shu kitoblarga yashiringan. Uni topmagunimcha tinchimayman. Va ilk nurlar manzil tomon yo'l ko'rsatadi. Javob topolmasang-chi, Almudena aytgandek bu cho'pchak bo'lsa-chi? Otang va Lobo qandaydir afsona deb hayotlarini tahlikaga qo'yishlari mumkinmi? Mayli, bu afsona emas. Hademay tong otadi. Kel, biroz mizg'ib olaylik.
Anibal. Anibal. Uni topdim. Nimalar bo'layotganini aytarsan yoki o'zim taxmin qilayman? Buni sen aytding ugo. Tongga tarpaydi. İlk nurlar manzil tomon yo'l ko'rsatadi. Lanati yerga qanday kelib qoldi? Yo'q, ikki oyoqda tura olmayman. Bu qo'lingdan keladi, o'g'lim. Doktor yo'qligida mashq qilib turishingni tayinladi. Kuchli bo'lishing kerak. Bo'la qol. Kechagidan ko'ra ancha yaxshisan. Bo'la qol. Urinib ko'r. Dadam qaytib keldi. Ha, qizim, og'im, men qaytdim. O'z uyimdaman. Seni juda sog'indim, Yelena. Meni kutganmiding? Albatta. Salom, Miguel. Seni ko'rganimdan xursandman. Aminmanki, hademay bu moslama senga kerak bo'lmay qoladi. Lobo qaytibdi, butunlay sog'ayibdi. Bunga ishonasanmi? Ablahni jinam urmaydi. Shundan ham bundan qutulishimiz qiyin. Balki bu xudoning balosini janob Xoakin daf qilar. O'zimni bunday tutganimning sababi? Seni yaxshi ko'raman. Bilaman. Aynan shundan qo'rqaman. Oyim ham meni yaxshi ko'rardi. Xola, ha, sizga bir gap aytmoqchiman. Tinchlikmi? Menga qilgan yaxshiliklaringizni bir umr qaytara olmasam kerak. Qo'ysang-chi, bir oilamiz axir. Hozir o'sha yerga ketmoqchiman. Nega endi? U yerda hammasini boshqatdan boshlashim mumkin. Sebastiana deyapman. Undan xafamisan? Yo'q. U meni ranjitmadi, lekin siz haqsiz. Biz birga bo'la olmaymiz. Bilaman. Ammo buni deb ketmasliging kerak. Qolaversa boshqa yaqinlaring yo'q. Iltimos, yaxshilab o'ylab ko'r. Bir qarorga keldim. Men ketaman.
Lobo o'ziga kelibdi. Endi nima qilamiz? Kech narsa. Uni o'limdan saqlab qoldik. U bizdan qarzdor. Ha. Eshikni topganimizni bilib qolsa-chi? Bir umr shuni izlagan. U qoldi, uni kutamiz. Yaxshilab qo'yganmading? Ha? Xuddi o'rgatganimdek. Ha? Shunday qildim. Nechta? Aniq bo'lishi uchun biroz ko'proq. Ugo. Nechta? Hammasini qo'ygandim. Hammasinimi? Isabel, nega faromush ko'rinasan? Faromush? Men oyoqqa turmaydi deb o'ylaganmiding? Antonio, dam olishingiz kerak. Yaxshiman. Hammasi joyida. Oilam davrasida huzur olmoqchiman. Bilasanmi? Harchand urinmay hech narsani eslay olmayapman. Faqatgina niqoblar bazmida o'yin kulgi qilganimiz esimda. Keyin nima bo'ldi? Eslolmadim. O'q ovozi eshitildi. Xonangizga ko'tarildik, siz yerda yotgandingiz. Bu sizning gapingiz. Demak, bu o'q jarohati. Ha. Menimcha qurolingizni tozalayotgan bo'lgansiz. Doktorning aytishicha, avval yuragingiz xuruj qilgan. Shundan qurolning tepkisi bosilib ketgan. Yelkangizdan yengil jarohat oldingiz. Dada, uydaligingizdan juda xursandman. Men ham qizim. Dada, sizlarni ko'rishdan mamnunman. Lekin bir narsani sira tushuna olmayapman. Shunga kelganimda Lucky Brother dedim. Bilasizmi, sizni uydan olib ketishimga to'g'ri keldi. Yelena sizni otib o'ldirmoqchi bo'ldi. Lekin nishonga yaxshi ololmagan. Uning niyati amalga oshmadi. Keyin bor mulkingizga ega chiqish uchun sizni layoqatsizga chiqarmoqchi bo'ldi. Rafiqam haqida bo'lmoqir gaplarni gapira ko'rma. Hech qachon eshitibsanmi? Yo'qol. Ket bu yerdan. Sizni o'ldirib bor mol-mulkingizga ega chiqmoqchi bo'ldi. Gaplarim rost. Shunaman. Faqat sengagina ishonishim mumkinligida ham. Men bu yerdan yana kerak. Qanday? Lucky Brother'ga qayt. Ular nimanidir iziga tushdi. Nimaligini bilishim kerak. Rahmat. Ishonchingiz uchun rahmat. Bu senga. Bravo uchun pulni to'lab bo'ldingiz. Demak, navbatdagi xizmatlaringga. Sebastian, bunga oz qoldi. Qiziq davrlar boshlanyapti. O'z atrofimdagilar haqida qayg'uraman. O'z g'amimni o'zim yeyman. Rahmat. Xayrli kun. Janob Lobo, ko'rinishingiz yomon emas. Jarohatni hisobga olmaganda, mish-mishlarga ko'p ahamiyat bermang. Bu yerdan odamlar g'iybatga o'ch. Nimasini aytasiz? Xo'sh, sog'ayganingizni nishonlaymizmi? Ruxsat eting. Kechirasiz. Sog'lig'im nochorlashib qolgan odamga buni taklif qilishim shafqatsizlik ekanini darrov anglamabman. Qishloqdagi vaziyat o'zgardi deb xato xulosa chiqarganlarga bu ishlari juda qimmatga tushadi. Kimni tarafida ekaningni tanlashing kerak, Sebastian. Tushunmadim. Buyurtma bermoqchimisiz? Hami yoki yo'q? Bu
Hammani mehmon qilaman. Buni notariusga olib bor. Ertaga kelishini tayinlagan. Juda muhim masala deb ayt. Biror narsa istaysizmi, Antonio? Juda chiroylisan, Yelena. Juda chiroylisan, Yelena. Bilasanmi? Aqlning ishlashi juda g'alati. Kuchsiz yotgan kunlarimni eshita oldim. Mana biron narsani fahmladim. Ammo yonimda ekaningni bildim. Muhimi, sog'ayib ketdingiz. Hozir esa dam olishingiz kerak. Sizga xona tayyorlashlarini tayinladim. Yelena. Ha. Men uchun juda qadrlisan. Shuning uchun umrbod shu yerda qolasan, men bilan. Bilishimcha, Alvaro senga ko'p yordam qildi. Ha. Yoningda bo'ldimi? Ha. Uy ishlari bilan birgalikda shug'ullandik. Va... Ha, bularni ko'rdim. Xizmatdan bo'yin tovlamaydigan yigit. Tushundingmi? Nima deysan? Bilmasam. Menimcha, ha. Mayli. Buni hal qilamiz. Film O'zbekiston teleradio kanalida dublyaj qilindi. Tarjimonlar: Quvontiq Siddiqov, Barno Abdurashidov. Dublyajda aktyorlar: Mohira Nurmatova, Dildora Rustamova, Muhammadjon Xo'jayev hamda Sanjar Sadullayevlar ishtirok etishdi. Rejissyor Shohruz Omonov. Ovoz rejissyori Nurbek Burxonov. Rejissyor